Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Biz Baxshivoy mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Albert akamni 36 yoshlarida tavallud ayyomlar bilan tabriklaymiz. Qolaversa, ayajonlari salomat onamizga ham ajoyib gullarni topshirib qo'yamiz. Barcha sovg'alar Albert akamni ayajonlari salomat onamiz nomlaridan opajonlari Asolat opam, Nilfar opam, Risolat opam, Inobat opam, Shoira opam, Sharofat opam singillari ham. Qolaversa turmush o'rtoqlari Malika opam va farzandlar nomidan birgalikda xursand qilamiz. Boshlasak bo'ladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadr baland qadrdonlar barchangizga xayrli kech barchangizni mana shu bugun fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan, xonadoningizda albatta mehmon bo'lganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz, albatta hurmat va ehtirom bilan davramizga bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Albert akamni davramizga mehmonlar qilib kelganlarga alaykum keling albatta assalomu alaykum tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar 36 yoshlar 3-chi muchallar sizga muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga birinchi galda albatta oyijoningiz, ya'ni salomat onamiz nomidan tabriklamoqchiman. Qolaversa opajonlaringiz Asolat opam, Nilufar opam, Risolat opam nomidan, Inobat opamdan, mehribon singillaringiz Shoira opam, Sharofat opam nomidan aynan siz uchun bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar bor. Albatta shuni aytib o'tishim kerakki, rahmatli farda bobomda ruh harohlarni sizni qo'llab yuribsan. Albatta rahmatli opajoningiz Santalot opamni umrlarini sizga qo'shib bergan bo'lsa, albatta aynan siz uchun bir-biridan mehribon joni jigarlar nomlaridan dunyodagi eng aziz sovg'alardan biri bo'lgan Qur'oni Karim kitoblari, joy namozlar, tasbihlar opa singillaringiz qolaversa onajoningiz nomlaridan guldiras qasaklar bilan birgalikda albatta. Qolaversa albatta turmush o'rtog'ingiz Malika opa nomlaridan tabriklayman. Barcha farzandlaringiz nomlaridan aynan siz uchun barcha yaxshi tilaklar bugun aynan siz uchun. Kechaman opa singillaringiz bilan gaplashsam, opalar man ertaga nima deb qo'ya desam, birinchi galda Albertjon dedilar, opajonlaringiz yaxshi ko'rishimiz albatta yetkazib qo'yinglar. Juda yaxshi ko'ramiz. O'ziga hech aytmaganmiz-u, lekin jonimizdan ortiq yaxshi ko'ramiz. Shu bilan bir qatorda xohlaydiki, bizlarni joni jigarimiz, bizlarni ukajonimiz hayotda hech qachon dard ko'rmasinlar. Har doim sog'u salomat bo'lsinlar. Albatta, nimaki yaxshi tilaklar bo'lsa, barcha-barchasini aka-ukamizga, ya'ni ukajonimizga tilaymiz sizlar va aynan siz uchun barcha opajonlaringiz, singillaringiz nomlaridan bosh oyoq sal bo'lar. Albatta guldira ustasiklar bilan birgalikda. Albatta hali bu hammasi emas, mehribon opalaringiz, singlingiz nomlaridan Shoira opamlar, Sharofat opam nomlaridan aynan siz uchun maxsus qo'shig'imiz bor. Agar mayli desangiz, singillaringiz aynan siz uchun akajonim degan qo'shiqlarni albatta bizlarning yigitlarimiz jonli ijrolarda kuylab beradilar. Albatta mehmonlarning guldiroz xarsanglari sadosi ostida boshlanadi. Borligingiz omadimni baxt menga yor. Qarshingizda qarzdorman bo'lay deb. Qancha rahmat aytsam asli shunchalar kam. Yaqinlarda yaqinimsiz jonimga do'st. Dardlarimga sherigimsiz har onimga do'st. Umr ko'ring bu olamda bekani ko'z. Baxtimizga sog' bo'ling, bo'ling akam.
Bugün sizden de kupurak tabirleşken layık insan var. Yani bundan 36 yıl oldu sizden dünyaya getirdikken onacan İngilizce, yani selamat onamızge. Bahçe fazlalarınız namıdan onacan aynen siz için acayip bugün güldürsünler. Ve onacan hakkında canlı hoşçakalın. Aynen siz için bitti güldürüz. Hatsaklar ben bunu izleyin. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilmasak nimadir kamday, nimadir yetmaganday bo'lib qoladi. Sababi siz uchun ajoyib bo'lgan tortlar keltirganmiz. Marhamat, galdagi navbat ezgu tilaklarga qolgan hamma mehmonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlaymiz. Kelimam bilan chiqanda mikrofonni sizga bersam, ukajonimizni xursand qilamiz deb o'rangan opajonlaringizga qolaversa, aytan siz uchun yelib yugurib xalqimizgacha xizmatingizda bo'lib yurgan singillaringizga qolaversa, albatta onajoningizga ikki og'iz yaxshi tilaklar bo'lsa, bajonli sizdan eshitardik, rahmat. Hammalaringizga rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat barchaga, rahmat. Bitta salomat onamizga beraylik, ikki og'iz yaxshi tilaklar bilan onajoningizga eshitamiz. Rahmat. Rahmat albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarda chiroyli taronalar bilan davom ettiramiz. Zero albatta kamba tug'ilgan kunlari haqiqiy bayramday bo'lsa, albatta bugungi Samarqand kuni, ya'ni 18-oktyabr Samarqand kuni barcha mehmonlarga muborak bo'lsin. Barchalarga davlat markaziga birgalikda chorlab qolamiz. Marhamat.
Shodiyona bo'laversan, xayr, har kuningiz bayramona o'taversan. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni chiroyli fotosessiya bilan davom ettiramiz. Hammamiz yaqinroq turib olamiz va esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz. Ham esdalikka qoladi, qolaversa tarix sahnalariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, yangi navbat fotosessiya, barchani birgalikda fotosessiyaga taklif etamiz. Barcha yig'ilgan mehmonlarga albatta oqshomingiz xayrli o'tsin deymiz. Rahmat barchaga.